Onam, ish, ish deyman ortidan chopib, o'z dardimni hisobin yopib, qachon kelmay uyimga chopib, onam kutib o'tirar faqat. Termuladi mo'ltiragan ko'z, silab, siypab, yuz tutadi yuz, bola, chaqa, yorim jim afsus, onam kutib o'tirar faqat. Issiqqina o'ralgan taom, ushatadi shosha pisha non, eh onama kelmayin qachon, mijja qoqmay o'tirar faqat. Ba'zan deyman dam olib yoting, halak bo'lmay xavotirda ming, qachon kelmay achinganim eng, onam kutib o'tirar faqat. Yo'llarimga omonlik tilab, kirsam yelka boshimni silab, hatto tunni tongiga ulab, onam kutib o'tirar faqat. Qayerlardan buncha.